Ana, ana, kelyapti, kelyapti. Signal chal, signal chal. Rossiyadan kelyapti yerim. Yaxshilab chal, hamma qo'shnilar eshitsin. Oh, qizlik. Ota uyim, va nihoyat yetib keldim. Assalomu alaykum dadasi, yaxshi keldingizmi? Qandaysiz? Keldim, xotin. Kim edi bu? Enam-ku qaynonangiz. Tirikmi hali? Nima gaplar bo'lyaptimi? Kim bu turib sovuq? Dadasi, bu o'g'lingiz Alishku. So'rash dadang bilan. Bilak. Yaxshimisiz? Pul olib keldingizmi, dada? Qanaqa tarbiya bergansan bunga, ha? Endi men maksimalniy воспитание berdim. Bu yog'ini o'zingiz berasiz. Nimani urib tashlayapsiz kelgan? Otangni og'zida. Ya hozir ishtoniga biron narsa qo'yadi mana shuning. Mana shu bolka chingalchi kuyini katta qilaman deb Rossiyada sovuqda ishlab yurdim man. Mana shu. Yaxshimisiz kelin? Kim bu? Mol salom berishni ham bilmaydi. Ha, qizingiz Luba-ku. Ho'kizdek bo'lib ketibdimi? Nechta edi o'zi bular? Ya tavba qildim, bolasining sonini bilmaydi bulay. Voy! Sen kimsan ey? Tochkani xo'jayinimisan, kimsan? Sen kimsan? Kampir uyni sog'indim. Kim bu? Uyimizda begona xurros paydo bo'lib qoptimi? Kim bu? Kim bu bola? Sochi qora. Kim bu pituq? Kimsan? E, dadasi, bu o'g'lingiz g'ani. Buni ham tuqqanding, ha? Bu dadang bu. O'sha kuni uxlaylik dedim senga, ha? Qani dadasi, Rossiyadan bolalaringizga nima olib keldingiz? Ya ochma. Jim tiring endi, qani vaqa. Ya, lala ko'takliklarimi? Buni kimga olib keldingiz endi? Ha shu bolalaringga olib keldim-da. Ha ho'kizdek katta bo'lib ketishini qayerdan bilay, kichkinacha edi-ku. Bu lalakuni yangi qadoqdagisi. Buni paxtasi borku Amerikadan olib kelinadi. Materialini ham yumshoq qilib chiqargan, botmaydi, namlikni ham o'tkazmaydi. Buni Rossiyada turib ham olsa bo'ladi Valbrisdan. Voy, o'lib Sen kimsan? Amaki chektirib olmaysizmi? O, rossiyskimi? Rost qilib o'tiribsiz. Ey uka, shuncha yil bola chaqam deb Rossiyada ishlanmadim. Bolalarim tarbiyasi bilan shug'ullanmanman. Ha, necho? Mana meni ham dadam bugun Rossiyadan kelgan. Hali ko'rganim yo'q. Daday kelib, Dilmurod dema deydi hamma. Dadangman man, dadangman. Yarim maskovlarga ketdi, ketdi. Ha, Komil. Yes, yes, yes. Voy, dadasi, kech bo'lganda qayerga ketyapsiz? Endi ammasiniki ketyapman. Komil yerini haydab bering. Qishda balo bormi yer haydab? Ha, qor yog'maganiga Komil karam ekaman deyapti. Haydab ber yerimi deyapti. Ha, juppa jup qilib bor, o'ta ko'zing kelaymi o'la. Poponam hozir kelaman. Yo'q. Podshoh sharmanda qilma. Yer haydasang kuz hayda, kuz haydamasang 31 dekabr kuni hayda. Ye, ye. Ye, ye, ye. Qo'lag'im chiqib qoladi. Jon opa, mendan nima xohlaysiz? Atalam chiqib qoldi, meni qo'rqitmang. Ya qanaqa opa, xotiningizman, sizga ovqat topib keldi. Ye, ko'zing gulaymi o'lgan? Basharangga nima surib olding? A ertaga dugonalarim bilan o'tirishimiz bor, shunga cho'rni maska qilib oldim. Ha, bo'pti, ovqat olib kelishga olib kelsa, endi bitta ishdan ham olib kel. Bu xo'jay muzlayapti. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Ha, ajabsizlarmi? Shukur, shukur. Doktor amakisi kelyaptimi? Kim kelyapti? Kim kelyapti? Hey, bekor aytdingizda shu gapni. Yoshligida men qo'rqitib qo'yganman. Ana doktor amaking keldi, ana doktor ukol uradi deb. Miyasida qolib ketgan, tramma olgan. Voy, jiyan, doktor yo'q, hazillashdim, hazillashdim. Ke, ke, o'tir, o'tir. Ke bermag'an. Yo'l jinni. Ah, jinni ekan-ku. Jinni amaki. Davay qizdan anaqasini so'rab keldik. Ha? Ey, kattalar so'raydi, otang so'raydi. Endi qizingizni anaqasini so'rab keldik. Ha? Ey, birtada tentak. Qo'lini so'rab keldik demoqchi, sovchi. Ha, endi qiz bor uyda sovchi keladi-da. Bu tegma unga, Lolaga berib yuboramiz uni. Kim? Nima deyapsan? Hep o'laydi. Shu Lola deb bekor aytdingiz-da. Shu yoshligida Lolaga berib charaman deb qo'rqitganman. Endi miyasida qolib ketgan, tramma olgan. E, Lola yo'q, jiyan, hazillashdim, hazil. Jinni amaki aldamadi uni. Ya. Ha, yana nima bo'ldi? Sumak deb o'ylayapti-da, surnaydi. Yoshligida travma olgan. Sumak qisganda og'rigan. Bu surnay u jiyan, surnay, surnay. Ha, surnaymi? Ani deb. Yo'q, xolos. Ha, mayli. Olib o'tiringlar, qani olib o'tiringlar. Olingizlar, olingizlar. A nega o'g'lingiz yemayaptilar? Ha, voy o'laylik. Biz mehmonga borganda anonimiz bor, parolimiz. Men bitib imashara qilsam olar, bo'lmasa yo'q. Ha, ishorani qiling unda, yesin, o'tirmasin. Olam, давай, bas. Yo, choy iching. Mana shu langardan ichay. Rosa yaxshi ko'raman. Qashqadaryoda langar o'ta tog'da chiqyapti-da. Bismillah. Tuyaday chanqabdi, ha? Davay. Qizingni aniq qilay. Ha? Gaplashib ko'rak deyapti. Xullas, mana bachacha yoqdi menga. Nozgina travmachasi bor ekan, uni hal qilsa bo'ladi. Men rozi. Tovaram ke, kakacha ber, kakacha ber boboga. Amaki, men beraymi kakacha? Travma borda, travma. Film Komil Yormatov nomidagi kino studiyada olinmadi. Langar suvi zakazi bilan olindi. Dublyajda aktyorlarda Layk Bosiyev, kommentariy yoziyev ishladi. Layk bosmagan kaltak yeydi. Yamal, o Yamal. Yamal, Yamal, Yamal. Nimaga eshigimni tagida baqiryapsanlar? Xo'rajon, bugun Real Madrid bilan o'yinimiz bor edi. O'shanga Yamalni chaqirib bering, borib o'ynab kelaylik. Voy Pedrijon bolam, voy Gavijon bolam, voy Rafinya sochlaringdan o'rgili qalaysan? Ha, hayvon, haliyam nos chekyapsanmi? Ertaga maktab bor, a? To'pinglarni tepib bo'lib, vaqtliroq kelib uxlanglar. Yamaljon bolam, chiq, o'rtoqlaring kelibdi. Bugun Realda ambulatoriyaga admin qilaman. ¿Y qué fue? No hiciste nada con tanta chapa pa' hacerle ranking tan can. Bambu. Chapa. Ey, ishtoning ko'tar. Can, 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 can. Tú di que la liga la mata. Bambu. Chapa. Muzikani bosib yubor. Bir, bir, bir. Qurbon aka, meniki ishlamayapti. Maktabimizni jon va xon yigitlaridan xitoycha lezginka raqsi. Marhamat. Chegarada turasiz mardona. Mening ismim Popona. Qo'lingizda avtomat. Sovchilar bo'lsa biznikiga marhamat. O'taverasizlar choy poy bo'lsam. Marhamat. Qanaqa sovchilar? Leytenant uyga marhamat dedi. Tushunmadim, poponim, qanaqa sovchilar? Nima deyapsan sen? Sevgimni nima qilsin? Shoha, jangni yorib tashlading lekin. Lezvinkanichi? Yirtib tashlading. Poponim ishtasi esingdan chiqmadimi? Sanga 14-yanvarga Barbie очиститель dan olib keluvdim. Nima qilaman buni? Ana dog' bosib kelayotgan kiyimlaring bor-ku, dog'larni ketkazib beradi. Oq kiyimlarni oqartiradimi? Allergiyam chaqirmaydi. Hay, achka! Uy, onam! Uydagi parashyutni nimaga olib chiqib ketding, ha? Bo'ynigalang uzilgur. Ya, mana unga berib qo'ydim, yoqqa ol. Hay, dadangni kirini yuvaman deb men uyda sarfan. Yomon botdi, og'ir botdi. Yorim o'zi ne qilyapti? Baraka top ayricha qoldiribdi. Chetroq o'tir. Fu, sasishingni. Menga qarang, chetdan qarab turma. Bunaqa yurishingiz bo'lmaydi. Bitta ko'ylagim bor, nima yalang'och yuraymi? Tushunmadingiz, men sizga yordam bermoqchiman. Qanaqa? Men sizga Fox spreyini beraman. Nima qilaman bu dezodorantdan? Qo'y, nima deyapsiz? Bu dezodorant emas, atirni ukasi bo'ladi. Tana uchun parfyum, Dubayda ishlab chiqarilgan, gazsiz. Eng zo'rini aytaymi? Shuni sepasiz-ku, bir kun sizni shuni quchoqlab oladi. Mana shundan sepay, sizga rahmim kelganidan beryapman. Vau, mana bu bolani takoyligini. Aka chiroyimi kuchimi? So'kki kuchi. Quralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman dodingni. Quralay, ko'zi quralay, Ko'ramiz hali ahvolingni. Quralay ko'z Malika, ko'ramiz hali ahvolingni. Ovqat yeyishlaringiz ham chiroyli. Albatta. Onam chiroyli tuqqan. Ali aka, siz bilan gaplashganimizga atigi bir kun bo'ldi, xuddi uzoq yildan beri gaplashadiganga o'xshayman. Ali, 1 kilo tilla ber vor. Malika, ko'zingni och. Kim bilan gaplashayotganingni bilasan. Bironta bakalashga berishma u pilotlarga. Men sen bilan gaplashdimmi, bo'lmish? Shu sepasi-ku bir kun sizni shundoq quchoqlab oladi. Men seni sinagandim. Ali aka, siz qanaqa bo'lsangiz, men sizni shunaqa yaxshi ko'raman. Ketdikmi? Ketdik. Ha? Dugoningiz baxtini ko'ra olmayapsizmi? Fogda mana jenskiy varianti bor, osun degani. Shu spreylardan seping, yuzingiz ham jicha atalab qopti. 700-800 marta sepishga yetadi. Birovni baxtiga qovoq ariga kirib kelmang. Yuring, uyimni ko'rsataman. Mana shu meni uyim. Hashamatli lekin.